Salam, barlık Edile, güzel hanımla, akıla, dostla, inile, hemmelarga menden ottuk salam. Rahmet. Bugün bizimki dövletimizge tonulgan bizimki Ömercan akımızınki bugünkü asas kıygan çayxana parağınlarga her bir sığınlar bilen bille bir dasıxanda oturup çayga dahil болғанымдан intayın hoş oldum. Men nemde normal gap qildiganda deb o'ylab qilayotgan bo'lsanglar mumkin. Ömercik hamni kendi жүріп de chiqilsa saqib qolgandek bo'ladi. Mao taqtuqi gaplarni toza qilmayaptim men. Shunlashqa hamda so'rini hurmatiga bir yumordan bir ikkini deb beray. Shuni bilan bir qizg'in o'tolmasanglar izzat atim. Boshda Hisamkamnikidan birini deb beray. Hisamkam biz köme bazıga köme ağını veripti de berip köme satqıçıdan sonra etken. Mak kömürünün kilosu qancha? 45 deyin Hisamka. Unda olsa 200 kilo, tata 200 kilo. Qandarak yerini berim Hisamka? Qapqara yerdim ben. Rahmat. Hadi konu vasıma Hisamkam'la gidelim dep berey. Ma tomoshabinlar yangi bo'lishi mumkin. Bir ayol kichik bolasini elib avtobusga chiqibdi. Balasi o'roq, seriq, yuzlari chekim, burunlari sap kerak bunda bola ekan. Albatta bunda bolalar cho'g'og'anda qiz bolasi chiroyli qizlardan, o'g'il bolasi kelishgan yigitlardan bo'lib ketadi-ku. Bu ayol bolani ko'tarib avtobusga chiqishig'ila, avtobusning shofiri bunda qarab, "O'cho, umrimda ko'rgan eng sat bola mava." desa ayolning ko'ngliga ketibdi. Bolani ko'tarib avtobusning keyini ko'tib Acap kuskan köpta desem mayak Hisamkam turib diken. Vay ukam, ettigen nim tamak yegen. Vay tamak yegen emas ma balını götürüp çıksam ha şoför bir muncha adamning oldida ahanet qilib satga deb bushtaq tillak ketib bardi qarang. Bu balda nim günah deysiz? Siz o şoförga birim deganmi? Vay men o şoförni tanımasam nim deytim bekarni bushtaq tillak ketib bardi. Vay unda qo'ysa bo'lmab men berib şoför bilan urushib keling. Akilama maymunning basini men tutdim. Endi bana şu taqtuqqa gaqqilayverib, mamo ziyon qilib ketdi. Uyda bo'lsam, o'zimgimda, o'zim bir taqtuqqa gaqqilib o'tmasam, atis badnim gushaq bizimil chiqib ketadigan bo'lib qoldi. Oldingi qayintamning ayolining qizi bilan vaqirishib qoldim. Vaqirish qilib, nim deydi? Siz kallidan to'liq ketib bo'lgan odam Taladan çıkmış takıtuk söz geç ki çalmavatsız dedi qarak. Şunda könglim geldi. Hem konuşap bergeninin günahıma dedi. Men kaytamның ayalının kızıga konuşap berip atkını 20 yıl oldu bizzel. Konuşap bergeninizde bana yepişip kalgan paydası 2 balı olaptı. Hem bu ballarının çoğuna kez kichikka cho'ng'idan sal kichikroq qiz bo'lib qoldi. Endi bu ikkisini tarbiyalash usulim o'xshamaydi. Bu ikkisi qap qilib qolsa, kechda uyga borsam kichik vaqtlarda opasi deydi, "Sizmi dadasi bo'lgandan bir yaqishingiz bo'lmamdi?" degandan shuninglar bizning uyda 3 qiz men yolg'iz o'g'il bo'lgandan keyin sal kerak endi. 2 qizni mayoqqa, opasini mayoqqa tag'izib qo'yib ikkisiga gap qilman. "Hey, ikkangning yo'g'anchilik ha? Aqasining oldi bilan tanishgani endi 10 yil bo'ldi. Keyni bilan tanishgani endi 5 yil bo'ldi. Bu opang bilan biz tanishgani 15 yil bo'ldi. Opangni taniydigan vaqtim bir so'ng tanimayman avama." Men o balam demeyme kim bilen tanışqa vaqtim uzun bo'l shuni bilan yaxshi o'tmasam da qarab o'tirib ketadi. Arlaqda men bir jidal bilan ayolimni qo'yib etdim, bilan ilqinda da'vo qilib qo'yib etmadim, darvoza qulupni ichiga silib o'yli qilib qo'yib etdim. Ana pushamoq qilsang ishga kirib oldi kelsanda. Endi yana bir yerim dadam opam bilan shunday yaxshi o'tmayman, men urib tuqqandek, "Apa, dada desam balam" deb ichingni pishirib. Mushkapkak dadamni opamni kaltak kesakli bilan urib baqqan bola emasman. Usam uraverma vicdan bade bizde. Ben bu yaxşılığımdan bir göz yayatqan sakile göşəngdən deb so'ramayman. Bir müşük çaşqa yayatqan sakile çaşqılığından demeyman. Şunlaşqa münasibətlik orluğunun bek ondan balken bu deb 10 kinişkisidən birini vergen, aşını bilan ancha bit suydan görüp ticaret qılıp atıb rahmat. Rahmat.